Salom do'stlar, bugun men sizlarga Mars haqida faktlarni aytib beraman. Qani ketdik. Mars sayyorasi Quyosh sistemasida 4-qatorda joylashgan. Kattaligi jihatidan Quyosh sistemasidagi sayyoralar orasida 7-o'rinda turadi. Mars sayyorasining nomi qadimgi rimliklarning urush xudosi Marsning nomiga qo'yilgan. Qadimda bu xudoni rimliklar Ares deb ham atashgan. Bu sayyorani urush xudosi nomi bilan atalishiga sabab Mars sayyorasi xuddi qon rangidek qip-qizil ekanligidir. Mars sayyorasini qizil sayyora deb ham atashadi. Chunki Marsda temir oksidlar ko'pligi tufayli qip-qizil bo'lib ko'rinadi. Mars sayyorasi bundan 4,5 milliard yil avval paydo bo'lgan. Aylanasi Yer sharidan 2 barobar kichkina. Marsda 1 sutka 24 soat va 37 minut 22 sekundni tashkil etadi. Yerimiz bilan deyarli bir xil. Lekin Marsda 1 yil 687 kunga cho'ziladi. Mars sayyorasining massasi, ya'ni og'irligi yerdan 10 barobar yengil ekan. Marsni birinchi marta teleskop orqali ko'rgan odam 1609-yilda italiyalik olim Galileo Galilei bo'lgan. Mars sayyorasida Marinera vodiysi deb atalgan jarlik Shimoliy Amerikaning dunyodagi eng katta jarligidan ham katta. Marsda yerdagi Everest tog'idan ham baland tog'lar mavjud. Marsdagi Olimp tog'i ayni paytda Quyosh sistemasida eng yuqori baland tog' hisoblanadi. Marsda hech bir inson yoki hayvon maxsus skafandrsiz omon qolmaydi. Marsda davleniya shunchalik pastki, qondagi kislorod gaz pufakchalariga aylanib, bir lahzada o'limga olib keladi. Mars atmosferasi 100 barobar yerimizdan ko'ra bo'shdir, lekin shu atmosfera ham shamol va bulut hosil qilish uchun yetar ekan. Mars ekvatori harorati kunduzi +30 gradus o'zgaradi. Yarim tunda -80, qutblarda -143 gradusga tushishi mumkin. Marsda ozon qatlami yo'qligi tufayli quyosh chiqish paytida sayyoraning yuzasida halokatli radiatsiya dozasi tarqaladi. Marsda tez-tez eng dahshatli va kuchli bo'ronlar bo'lib turadi. Shamol tezligi soatiga 200 kilometrga chiqadi va bir necha hafta davom etadi. Hatto shamol butun sayyorani egallashi ham mumkin. Ko'proq qattiq shamollar Mars quyoshga yaqinlashganida ro'y beradi. Marsga qo'yilgan kosmik apparatlarining ko'pi issiz yo'qolgan va faqat 3dan biri o'z vazifasini muvaffaqiyatli bajargan. Olimlarning fikricha, Marsda kosmik sputniklarini yutadigan Marsning ham Bermud uchburchagi bo'lishi mumkin ekan. Mars bizning Yer sayyoramizga o'xshab g'arbdan sharqqa aylanadi. Yer bilan solishtirganda Mars gravitatsiyasi 2,5 barobar zaif ekan. Bu degani odamning og'irligi yerda 45 kilogram bo'lsa, Marsda esa 17 kilogram bo'ladi. Marsda odam 3 barobar balandlikka sakrashi mumkin ekan. Marsda qish davrida 20% havo muzlaydi. Marsning 2ta kichkinagina oyi bor. Birinchi oyning nomi Deimos, Yunonlar tilidan kelib chiqqan vahima so'zini anglatadi. Ikkinchisi esa Phobos, ya'ni qo'rqinch deb nom olgan. Birinchisi g'arbdan chiqib sharqqa botadi. Shunisi qiziqki, bu Marsning oyi bir kunda 2 marta chiqib, 2 marta botadi. Ikkinchisi esa aksincha boshqa taraf bilan sharqdan chiqib, g'arbga botish uchun 2,5 kun kerak bo'ladi. Mars sayyorasining asosiy qismi tekis vodiylardan iborat. Marsda qadimda suv ham mavjud bo'lgan ekan. Hozirgi kunga kelib Marsda faqat qurib qolgan daryolarning izlari saqlanib qolgan xolos. Mana shunaqa gaplar do'stlar. Agar video yoqqan bo'lsa, videoga like qo'ying va kanalimizga qo'shiling va o'zingizning fikringizni izohlarda qoldiring. Hammaga xayr.